Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazida o'zining so'nggi yangiliklari va ma'lumotlariga Sport News informatsion dasturi bugungi dasturimizda. Qatarda bo'lib o'tayotgan Osiyo chempionatidan ko'pchilik futbol muxlislarining xabari bor. Bugun biz aynan o'sha Osiyo chempionatida ishtirok etayotgan terma jamoamiz holati bo'yicha sizlarni qisqacha tanishtirib o'tamiz. Milliy terma jamoamizda hujumchilardan yo'qotishga uchraganimiz kamlik qilganda, endi himoya tizig'ida ham o'ziga yarasha muammolarga duch kelmoqdamiz. Otabek Shukurovni yo'qotganimiz kamlik qilganda, endi yana bir yoqimsiz holat, ya'ni kim Umar Esmurodov ham shamollab qoldi. O'zbekiston milliy jamoasi bazasida yana bir yoqimsiz xabar keldi. Markaziy himoyachimiz Umar Esmurodov ham shamollab qopdi. Bu haqida jurnalist Otabek Jo'rayev xabar tarqatdi. Shukurovdan tashqari termamiz safida Esmurodov ham shamolladi. Katta ehtimol Qatarga qarshi ikkalasi ham tayyor bo'lmaydi. Sherzodning gapiga ko'ra, chorak finalda u ham ishtirok eta olmaydi deya xabar tarqatadi jurnalist. Xabaringiz bor, markaziy himoyachimiz Abduqodir Husanov diskvalifikatsiya tufayli Qatarga qarshi o'yinda ishtirok etmaydi. Demak, bizda markaziy himoyada Rustam Ashurmatov va Abdulla Abdullayev qolmoqda. Chorak finalda Shahboz Umarovni markaziy himoyada ko'rsak kerak. Yana shovshuvli xabar. O'zbekiston milliy terma jamoasi o'yinchilaridan biri bo'lgan liderlardan biri Jaloliddin Mashadipov Panserius bilan shartnomani bekor qildi. Gretsiyaning Panserius klubi yarim himoyachisi Jaloliddin Mashadipov bekor qilingani haqida xabar tarqatdi. Xabarda aytilishicha, futbolchi moliyaviy jihatdan yaxshiroq shartnoma taklif qilgan boshqa jamoa safiga o'tish istagini bildirgan. O'zbekiston terma jamoasining yetakchisiga klubimiz safida o'ynagani uchun minnatdorchilik bildiramiz va uning keyingi faoliyatiga omadlar tilaymiz, deyiladi xabarda. Bundan ko'rinib turibdiki, Jaloliddin Masharipovga yaxshi klublardan shartnomalar va takliflar bor. Yana Osiyo chempionatiga qaytamiz. Ushbu Osiyo chempionatida jamoalarning chorak finaldagi imkoniyatlariga baho berildi. Osiyo Kubogining chorak final o'yinlari oldidan terma jamoalarning imkoniyatini chamalab chiqildi. Qatarning O'zbekistonga qarshi o'yinida imkoniyati 55% deb baholandi, O'zbekistonniki esa 45% deb baholanmoqda. Tojikiston va Yordaniya o'yinida tojikistonliklarning 43.04% bilan Yordaniya esa 6.96% g'alaba bilan kafolatlanyapti. Avstraliya Janubiy Koreya o'rtasida esa Janubiy Koreyaliklar 51.28% bilan ustunlik qilishmoqda. Avstraliyaniki esa 48.72% belgilanmoqda. Eron va Yaponiya o'rtasidagi bahsda eronliklarning qo'li ustun kelishi kutilmoqda. Ya'ni kim ularni g'alabasi 50.32% ni tashkil qilsa, Yaponiyaniki 49.68% ni tashkil qilmoqda. Eron terma jamoasi Suriyaga qarshi ishonchsiz o'yinga qaramasdan Osiyo Kubogini yutish uchun asosiy da'vogar sifatida qaralmoqda. Bundan ko'rinib turibdiki, Eronni asosiy favoritlardan biri deb hisoblashmoqda. Mayli nima bo'lgan taqdirda ham bu maydonda hammasi sinaladi. Maydonda haqiqiy mehnat qilgan jamoa o'z g'alabasiga erishishi mumkin. Nima bo'lgan taqdirda ham biz sizlar bilan birga ekanligimizdan xursandmiz. Sport News YouTube kanalini qo'llab-quvvatlab turgan barchaga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling.